Bismillahirrahmanirrahim. Keling, arab tilida gaplashamiz kitobi asosida tayyorlanayotgan darsimizdan 6-chi dars mavzusi Hiwar bayna Ali va Usmon. Ali va Usmon o'rtasida suhbat. السلام عليكم وعليكم السلام بو خممزجة شنارلي هذه صورة أسرتي هذه صورة أسرتي بو عائلم صورت صورة أسرتي ده ت إضافة زنجر بولجنلجي اچون تمنى o'qiymiz. Mashaalloh. Ya'ni o'zbek tilida ham mashaalloh desa bo'ladi. O'zi aslida Alloh xohlagani bo'pti degani, lekin bizda go'yoki ko'z tegmasin degan gapni o'rniga o'tadi. Man hadha? Kim bu? هذا والدي عدنان هو مهندس بو أتم عدنان او مهندس انجينير بو يرده عدنان أورنجا باشقى اسمنا هم قويش ممكن مثلا سليمان وهكذا Ya'ni bu yerda otam Adnon yoki Sulaymon deb aytilishi arab millatiga xos, ya'ni otlar aytilaveradi. Bizda hurmatan ota va onani ismi aytilmaydi. Otam, onam deyiladi. Wa man hadhihi? Bu ayol kim? Ya'ni hazihi muannas bo'lgani uchun biz ayol degan so'zni qo'shdik. Hazihi validati Saida. Hiya tabiba. Bu onam Saida. U shifokor. Va man hadha? Bu kim? Hadha akhi Isa huwa talib. Bu akam Isa. U talaba. Wa man hadhihi? Bu qiz kim? Hadhihi ukhti Aisha. Hiya muallima. Wa hadha jaddi wa hadhihi jaddati. Mashaalloh. Bu opam Oyisha. U muallima, o'qituvchi. Va bu bobom va bunisi buvim. Mashaalloh. Demak, undov belgisi Alloh lafzidan keyin turish kerak edi bu. Xat bo'yicha oldinga o'tib qopti. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.